Juda опасный lashib boshladi shekilli. Ha, mazasi qochib boshladi. Mana Assalomu alaykum. u jikush ham, anavi ham. Mana u nima qilyapti, og'a, bu eshikdagida? Voy, gaplash o'zing, nima deyapti? I'm feeling some fight, you got any I can buy. Nima deydi? Man juda o'zim yomon his qilyapman, lekin pulim yo'q deyapti. Bepulga bering deyapti. Вот это поворот! A few moments later. Yo'qali, onangni seni urib yubordim. Urdim Ursa mana bo'larkanmi? sizni. Puling bo'lmasa nima qilasan bu yerga kelib? Mana keldi. Ana uni musorga tashladim mana. Xudoga soldim, короче. Voy, bechorani nima qildi sen? Eshak. Meni ota-onam nahotki shu uchun dunyoga keltirgan bo'lsa? Nahotki shunchaki просто так по кайфу o'lib ketsam?